Men qanday strategiyada ishlashimni, ya'ni bizni qo'llaydigan strategiyamiz bu imенно Malayziya SNR strategiyasi. Malayziya SNRda xo'p, endi qaranglar. Malayziya SNR strategiyasining ichida yana bo'limlar bor. Sizlar o'ylamanglar, SNRda o'zi bo'ldi, support resistance ekan deb. Kecha ham o'shanday zona tortishni o'rgatdi. Kecha zonani qanday to'g'ri tortishni, qanaqa holatda ishlatishni o'rgatdim-da. Endi SNR ichida sizlar bilmagan, ya'ni bo'limlar bor. Misol bo'lim bo'lib ketgan. Misol bitta SNR strategiya deb oladigan bo'lsak, uni ichida ikkita tema bor. Ikkita temani maydalaydigan bo'lsak, 3 ta tema bo'ladi. 3 ta temani yana 2 ga bo'ladigan bo'lsak, 6 ta, 6 dan 2 ga bo'ladigan bo'lsak, 12 ta. Xuddi mana shu tema bo'lib ketaveradi. Endi SNRning ichida sizlar eshitgansizlar, sizlar nima deydi, ma'lumotlaring bo'lgan. Hozirroq kimdadir ma'lumot bordir, kimdadir yo'q. SNR strategiyaning ichidagi bizda bo'lim bu SBR va RBS temasi bor bizda. SBR, RBS, ya'ni bu nima degani? SBR degani support, break, resistance. Support, break, resistance nima degani? Grafikada bizga qanaqa ko'rinadi? Ikkinchisi bizga RBS degani resistance, break, support. Break degani o'sha zonani yorib o'tilishligi, tushunyapsizlarmi? Zonani, masalan, zonam bor mana. Zonani yorib o'tdi, to'g'ri? Mana shu breakout deyiladi. Mana shu zonadan reaksiya olmadi-da, navrot pastga tushib ketdi. Breakout bo'ldi. O'sha narsa break deb aytiladi. Endi breakout deyiladi. Men break deb yozyapman qisqacha. Break, resistance, break, support. Xo'p. Bu yoqda 1-2 qo'llanmasi bor. 1-2 nima degani tushuntiraman, qaranglar. Xo'p, birinchisi, ya'ni SBR. Support, breakout, resistance degani bizda nima? Support, breakout, resistance degani обычный V bo'lsa, sizlar zona tortasizlar. Zona tortgandan keyin o'sha zonaga kelishligi bor, to'g'rimi? Birinchi, ikkinchi kasaniyalar bo'lishi mumkin, misol. Xo'p, kasaniya bo'lgandan keyin bu zona birinchi bo'lib support bo'lgan. Bu yoqda plus bo'lgan, S bo'lgan. To'g'ri, bu zonadan ishlagansizlar, xullas. Biz birinchi bo'lib qaraydigan narsamiz bu yoqda support zona. Support zona breakout bo'ladi, ya'ni zonani yorib o'tadi. Narx tikka impuls bilan ketmaydi hech qachon. Narx har doim retest bilan ketadi. Orqaga bitta atkat, retest, yetalish sell, misol, to'g'rimi? Endi qaranglar. Xuddi mana shu joyda o'sha A bo'lib ketyapti. Tushunyapsizlarmi? Bu degani bizga resistance degani. Bu resistance. Endi qaranglar, birinchi o'sha zonadan biz buyga ishladik. Endi bu zonadan breakoutdan keyin o'sha sellga ishlayapmiz. O'rtada mana shu breakout ikki tomonga bo'lib tashlaydi. Xo'p, birinchi urovdan o'zi misol, har doim buyga ishlangan, buzilgandan keyin o'sha sellga ishlanish bo'lyapti, tushunyapsizlarmi? Xo'p. Mana shu narsa support, breakout, resistance'ga misol bo'la oladi. Ya'ni SBR temasiga. Tushunyapsizlar, ha? Nechta odam bo'ldi? Xo'p. Endi RBS degani resistance, breakout, support degani. Endi xuddi shuni nabarot varianti, ya'ni bizda mana shunaqa resistance zona bo'ladi. O'sha bo'lsa sizlar resistance tortasizlar, bu yoqda o'sha necha martadir ishlab berish bo'ladi. Buni bilmaymiz. Bu zona slaviy bo'ladi, misol, любой zona slaviy bo'ladi. 4-5 marta ishlagandan keyin slaviy bo'lib qoladi. Bu zonani breakout qilgandan keyin endi qaranglar. Bu yoqda ham impuls hech qachon tikka ketmaydi. Har doim retest bilan ketadi. O'sha retest berib ketishligi o'sha V support bo'lib ketyapti. Dastavval bu zona bizda resistance edi. Sell ishlaganmiz. Zona breakoutdan keyin o'sha bu support bo'lib ketyapti. Xo'p, bugun bozorga gidata bir 4 marta kirdim. 3 marta buy kirdim, 1 marta sell kirdim. Xo'p, 3 marta buyga kirganimning sababi nima edi? Tushuntirib beraman sizlarga, qarang.
Grafikamda ko'ryapsizlar, faqat uroven bor, boshqa lishniy hech balo yo'q, to'g'rimi? Mana uroven, ya'ni ki o'sha zona bor. Endi mana shu joyda o'zida bugun men 3 marta bayga ishladim mana. Mana shu joyda o'zida men bugun 3 marta bayga ishladim. Chunki zona bor menda. Bir marta men mana shu joyda selga ishladim. Hozir tushuntirib beraman, qanday bo'lgan, nima uchun. Prosta bugun сделкаga kirganim, bugun foyda olganimni, foyda olayotganda men qo'shgan, ya'ni kim nima deydi? Foyda olayotganda bugun mana shu sistemani qo'lladim-da men. Esimga kelib qoldi, endi shu narsani sizlarga o'rgatyapman. Xo'p, M15 time frame da turibman, time frame ni H1 ga o'zgartiraman. Ya'ni kim 1 soatlik time frame ga. 1 soatlikdan oldin 4 soatlikka qo'yib olay, sizlarga tushuntiray. Xo'p. 4 soatlik time frame da turibmiz. Line chartga qo'yadigan bo'lsam, mana line chartga qo'yadigan bo'lsam, qaranglar. Xo'p, mana. Bu zona mana resistant bo'lgan mana. Qaytaradigan zona bo'lgan. Men buni mana bunday zona qo'yganman. Bu yoqda mana bizga kelgan, bir marta ishlab bergan mana yergacha. H4 bu 4 soatlik. Mana yerda soyasi ham bor buni. Xullas, mana shu zona bizga scale bo'lib bergan. Bu H4dagi ko'rinishi sizlarga sal neudobdan bo'lishi mumkin, bir boshqacha ko'rinishi mumkin, lekin buni H1 ga qo'yadigan bo'lsam, mana menda qanaqa idealniy joy bo'lgan. Mana bu ya'ni kim chiqib bo'lgan joyi. Shamni o'sha fitili. Xo'p, bu yoqda mana sel zona bo'lgan. Bu xullas. Hozirgi temanga misol, bitta orqaga atgan, dalsh nima qildi bozor? Mana breakout qildi mana, to'g'rimi? Impuls bilan yuqoriga chiqib ketdi. Impuls bilan yuqoriga chiqib ketgandan keyin bu zona menda hali ham turibdi. Va vaqt o'tishi bilan narx yuqorida harakat qildi, supportlarni yasadi. Mana bu yerda trendiy liniyani buzdi. Trendiy liniyani buzgandan keyin oxiri kelib mana shu zonamdan yana reaksiya olishni boshladi mana. 1 marta, 2 marta, 3 marta va oxirgisida mana impuls bilan bu zonani endi breakout qildi. Endi bu zonaga kelsa, pastga olib selga ishlasa bo'ladi. Tushunyapsizlarmi? Xo'p, bu nimaga misol bo'ldi hozir? Bu RB asga misol bo'ldi. RB as nima edi bizda? Resistant breakout. Xo'p, qaranglar. Breakoutdan keyin retest buy. Endi xuddi mana shu narsani mana real grafikada qaranglar mana. Mana bu kasaniyalar, mana bu qaytgan joylari mana. Mana bu yoqda mana. Tushunishlaring uchun yaqinlashtirib ko'rsatyapman. Ko'ryapsizlar, ha? Endi mana bu yerda mana bitta kuchli impuls bo'lyapti mana. Kuchli impuls. Bu kuchli impuls mana bu joyda. O'sha zonaga kelib retest berishim mana, to'g'rimi? Mana qaranglar mana bugungi holda o'sha zonaga kelib mana retest berishi mana. Mana. Ko'ryapsizlar, ha? Mana shu zonadan 4 marta sel ishlangan bo'lsa, xuddi shu zonadan yana qaytib 4 marta buy ishlanyapti. Xuddi oxirgisida zona slab breakout bo'lyapti. Xo'p. H1 time frame M30 da вообще shkolat. Shkolat ham gapmi? Idealniy bo'ldi bugun. Bugun nasrani ancha yaxshi, chutki. M15 da mana qaranglar. Keladi zonaga tasdiq beradi, uchadi bunda. Keladi zonaga tasdiq beradi, uchadi. Keladi zonaga tasdiq olasizlar, uchirasizlar. Yana keladi zonaga tasdiq, uchirdilar. Bo'ldi. Mana bu yoqda men sel ishladim. Selga ishlashim sababi nima edi? Qaranglar. Bu zona bizga hozir 700 punktlik qulashni ushladik bugun kanalda. 130 tami, 140 ta odam bilan. Endi qaranglar. Bu yoqda ob'yom yig'ilib qoldi mana. 2 3 4 5 6 7 8 9 marta ishlab berdi bu zona. 9 marta ishlagandan keyin xuddi shu joyni sizlar M5 ga o'tib qarasanglar, ya'ni 5 minutlik time frame ga o'tib qarasanglar, bizda bu yoqda trendiy liniyamiz breakout bo'lib qolgan edi. Mana shu yoqqa hech kim qaragan, unda e'tibor bermadim deb o'ylayman mencha ko'p odam. Mana o'sha zonaga kirib kelishda trendiy liniyani yasaganda, mana oddiy misol mana. Trendiy liniyani zonadan qo'llayverasizlar-ku, sizlarning optlaring oshib boraveradi mana. Trend line qo'llanish mana. Qora qilish mana. Qo'llanishlikda bu zonadan misol reaksiya. Endi qaranglar. Bu yoqda mana
birinchi kasaniya, ikkinchi kasaniya, uchinchi kasaniya, to'rtinchi kasaniya, bizda bitta breakout, retest. Mana shu joydan men selga kirganman. Ya'ni kim 45 danmi kirgandim bu. Bu selga tushib ketishligi mana. Ko'ryapsizlar mana. Meni mana shu joydan kirildi. 700 punga tushlandi. Vot. Supportdan iloji boricha ishlab oldik bayga. Trendiy liniya breakoutdan keyin selga o'zi kichkina risk out qilgandim. Bunday oqib ketish populyarmi bizda где-то 50-60% o'yladim shu narsani, lekin 100% oqadi mana men, короче, vangaman deya olmayman. No, o'sha сделка ushladik, o'sha pozitsiyani ushlab o'tirdik. Stop impuls bo'lganda, yani oddiy novichok ham ushladi bu narsani. Bizda ham xuddi shunaqa impulsga to'g'ri keldi. Biz ham xuddi shunaqa сделкani ushlab o'tirdik.